Assalomu alaykum o'rtoqlar. Boboshlik bozorida bugun sizlarga ayollarda ko'ylak lozimda, ko'ylakni ham ko'rsatamiz. Mana birinchi joyimiz Dilara aka xorning. Assalomu alaykum. Aka bitta tanishtirasiz endi. Bu ko'ylak ham shtampi. Devoyta 38 000 dan. Bu shtampi, ha? Yana qana materiallar bor? Bular doing material, shtampi. Doing. Bu ko'ylakmi, lozim ham bormi? Yo, ko'ylak. Bu ko'ylakni o'zi, bu ko'ylak lozim. Bular ko'ylak lozim. Razmeri qanaqa endi? Bular 48-54 gacha deyman. Bular razmerlari 52 dan 60 gacha. 52 dan 60 gacha. 38 ming. Bularniki? Bularga 48 dan 54 gacha. Shtampil, shtampil. Bular faqat ko'ylakni o'zi to'g'ri deganlar. To'g'ri deganlar. Bu doing materialdan, ha? Ko'ylakni o'zi. Hammasi tanlab olish 38 ming. Ha? Aga unta olsa aralash qilib yuraverasiz. Har xil rang razmer qilib, ha? Razmer qilib yuraveramiz. Mana bu yerda cheklov yo'q. Agar 10 dona olsang ham, 10 donani razmerini, rangini ajratib tanlab berishaveradi. Pastdagi nima pastdagi? Bular xaba, xaba xalat. Xaba xalat, ishtoni ham bor ekan, ha? Ishtonlari ham. Ishtoni ham bor ekan. Xaba xalat zamoblari bor. Qancha bu? Bularimiz 75 ming. 75 ming, razmeri qanaqa? Razmerlarimiz 56-58 razmerlarimiz. 56-58. Katta ayollarga tushaveradi. Katta ayollarga tushaveradi. Keng ishlangan yoki kichkina ishlanmagan rasvetkalarimiz bor. Doimga Elyor aka, telefon nomerni aytib yuboring. 88-88-lik 629-629 12-88-12-88. Bog'lanasizlar, O'zbekiston bo'yicha dastavkalarimiz bor. Mana akaga zakaz bersanglar, biz yig'ib dastavka qilib beraveramiz. Aka bozoringiz bersin. Kargo nomidan chiqsalaring maxsus chegirmalar qilib berishadi. Agar o'sha Vodiy Tekstil Kargo kanalidan ko'rib, videolarni ko'rib murojaat qilyapman desangiz, sizlarga maxsus chegirmalar qilib berishadi. Ko'p bo'lganga chegirma qilib berasiz, ha? Beramiz. Arzon qilib beriladi, ko'p bo'lganga. Ko'p bo'lganga qilib beramiz. To'g'ri tushunasizlar, hurmatli kuzatuvchilar, aytib qo'yish kerak. Bizda juda obyomga ishlanadi, shuning uchun ko'proq odam olganga, ko'proq olgan odamga o'tib beriladi. Kamroq olganga to'g'risi o'tib berish qoplamaydi, shuning uchun xafa bo'lish yo'q, iloji boricha ko'proq olsang, nazar qilib arzon-arzon sizlar ham sotib yaxshi foydalansinglar. Inshaalloh. Sog' bo'ling, aka rahmat. Aka rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum tog'a. Bormasinlar endi. Nimalarimiz bor endi? Narxlar qanaqa? Bir tanishtirib yuboring. Duvoyka nima materialdan? Leon. Leon materialdan duvoyka, yana yangilik narsa ekan. Chiroyli mana. Milliy. Qancha bu narxi? Razmerga, pochkaga 53 ming qilyapmiz. 53 ming qilib beryapsiz. Nechta naqadan? Rasvetka 7 xil. 7 xil rasvetka, razmerlar standart 50-52-48. 50-52-48, ha? Bularimizchi? Bularimiz troykasi shu Lyonda. Lyonda troykasi. 68 ming. 68 ming qilib beryapsiz. Mana troyka. Bu ham standart. 50-52-54. 50-52-54 shu bo'ladi. Rasvetkalari bor. Arzon variantlari ham bormi? Yo'q, oxirgi. Oxirgi narx, yo'q. Boshqacha materialda shu fason. Gul har xil chiqadi. Bularchi bular? Bular selim duvoyka bor. Secret zamoyli. Selim duvoyka. 55 ming. 55 ming kimga aldi? Kapalay bor. Lekin shu ishdan bor. Aha. Zo'r. Rasetkalari bor. Bular qancha ekan? Bular sizlarga 53 ming beryapmiz. Yana nimalar bor? Shu chiqib rasvetkalarni ham bormi mana? Rasvetkalari bor. Pastda rasvetkalari bor. Mana rasvetkalar serob tog'ora. Bozorning eng oldi ko'ylakchilaridan. Bemalol bog'lanasizlar. Tog'anibda odati bor, telefon nomer bermaydi hech kimga. Ko'p abzor qilgan, nomer bermaydi. Ekranda o'zimiz nomerlarimiz bor, bog'lansanglar. Tog'odan shunday olib, sizlarga bemalol dastavka qilib beraveramiz. Bog'lasa, tog'a, sog' bo'lasiz. Bozorlar ham bersin. Do'ngir aka xormang. Salomat bo'ling. Bozorlar qalay? Zo'r bo'lsin. Tanishtiring aka, nimalar? Kim chaqirib beraman? Mana shu ko'ylaklarimiz, tepa-pastlar. Koreyskiy ishtonlarini ham oling. Ishtonlari ham bor buni. Koreyskiy ishtonlar. Razmerlari 52-dan 56-gacha. 52-dan 56-gacha. Materiali shtampi. Koreyskiy. Koreyskiy yaxshi shtampildan, arzon shtampil emas. Narxlari 50 ming so'm. 50 ming so'm qo'yardingiz, ha?
Biz 55 sotib ketiradi, mana hozir aksiyada 50 ming so'm. O'sha burchakgacha. Bular ham, mana bular ham. Bularchi bular aka. Bu tomon. Bular XB ular. Mana bular markazda XB ekan. Razmeri 54 dan 58 gacha. 54 dan 58 gacha. Mana. Cho'ntagi ham bor. Tasvirlar necha xil aka bularda? Cho'ntagi ham bor buni. Cho'ntagi ham bor. Narxi qancha edi? Ular 78 ming dan narxi. 78. Ko'proq olganga 1000 so'm, 2000 so'm o'tib berasiz. Ko'proq o'tib beringlar. Mana rasvetkalar ko'rasizlar mana. 1000 xil rasvetka bor. Aka qarang, savolda. Jongil aka, 10 ta olaman, 10 xil qilib beringiz qilib berasiz. Qilib berishadi. Agar 10 ta olsangiz, 10 xil razmer, 10 xil rang qilib berishaveradi. Injiqligi yo'q bu akada, zo'r aka. Aka, kilo nomer deb to'g'ring? 91. 91lik. 143. 143. 43. 40-30 40-30 номерге боғланасызлар. Өзбекстан бойынша дастапқа бар. Vodiy Textil Cargo қызметте. Кімге неше қыл товар болса, базарымызда жиғып берілуі керек, жиғып дастапқа қылып берілуі керек.